siz yomon ko'rgan ishingiz har bir ishsizning orzusi. Sizning sho'x bolangiz har bir farzandsizning orzusi hisoblanadi. Sizning kichkinagina uyingiz esa har bir uysiz odamning orzusi. Sizning kam pulingiz har bir qarzdorning orzusi hisoblanadi. Siz ahamiyat bermaydigan sog'lig'ingiz esa davolab bo'lmaydigan kasallikka chalingan har bir bemorning orzusi hisoblanadi. Sizning xotirjamligingiz, tinch uyqingiz va yeguligingiz har bir yurtida urush bo'layotgan insonning orzusi. O'zingizda bor narsani qadrlang, chunki ertaga nima bo'lishini siz ham, men ham hech kim bilmaydi. Behuda talashishdan uzoqroq bo'lish kerak. Chunki talashish kibrga yetaklaydi. Nima uchun ota-bobomiz inson qanoatli bo'lish kerak deydi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Sababi qanoatda izzat bor. Qanoat qilgan banda hamisha izzat topadi. Alloh barchamizni qanoatli bandalardan qilsin. Erkak nima? U oddiy bir batinka. To'g'ri kelar duch kelgan har xotinga. Yurib turib loy chaplasa abdinga demay bilki erkak shunday bo'ladi. Xotin joyidan. Xotin nima? U oddiy bir bakalashka. Juda qulay ko'p narsani saqlashga. Bir kun yetar bir oyliging sarflashga demak bilki xotin shunday bo'ladi. Eng qiziq joyi. Chorshanbada chor atrofni supursa, payshanbada xushomad qilib o'tirsa, juma kuni basharanga tupursa demak bilki xotin shunday bo'ladi. İçip kesen çıkıp uydu tamiga, cencel kılıp, aras kılıp, namiga, ketip kasa anasını yanıga, demek ki hatun şundayı bulamıyor.